Maylida, kimgadir yoqsa yoqmasa, ularga qo'shilib yig'lasharmidik. Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrasharmidik degan she'r bilan mana biz Minnesotaning downtowniga kirib kelmoqdamiz. Lekin men downtownga kirmayman, o'ngga burilib Dunwoody ko'chasiga kirib ketaman, jigarlar. Mana bizda ham bor mana bunaqa здания lar, baland-baland binolar bor, gavjum ko'chalar bor. Men kelgim kelmaydi, menga yoqmaydi. Menga yoqmaydi mana bu yerlar. Mashina ko'p, gavjum, odamlar, туда-сюда, u yoq bu yoq, mahliyo. Menga yoqmaydi просто. Mana baland binolar bor. Bu yoqda qoravoylar bor, mana hamma narsa bor. Просто men kelgim kelmaydi, jigarlar. Просто так hozir normal pul bergandan keyin onasini keldim. Majbur bo'ldim kelishga. Gap yo'qda. Nima gaplar o'zi, uydagilar yaxshimi, tinchmi?